Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va tasodifan videomiz kuzatuvchilari. Bugungi videomiz previewda ko'rib turganingizdek, Instagramdan video va rasmlarni yuklab olishni o'rgataman galereyaga. Bugungi videomiz boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videomizga bundan like bosishdan chiqmasin. Keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini esa kommentariyada yozib qoldirishlaring mumkin. Qanuna biz videoni boshladik. Birinchi bo'lib biz Instagramga kirib olamiz. Instagram'a kirib, mana Cristiano Ronaldo'ning o'zining haqiqiy akkauntiga kirib, profiliga, sahifasiga kirib, bitta rasmni tanlaymiz. Qaysini tanlaysiz? Mana shu rasmni tanlaymiz. Rasmni tanlagandan keyin mana bu shtun qutidan bosamiz. Bosamiz, mana shu yerdan mana buni bosib olamiz. Mana shu link so'zini bosib olamiz va bu ushbu rasmni silkasi havolasi bizga kopirovat bo'lib olinadi va biz Telegramga kirib qidiruv bo'limiga video yuklay yoki Telesabeb bot deb yozsalaring chiqadi. Bu botlarni silkasini havolasini video ostiga tashlab qo'yaman. Bemalol kirib foydalanishlar mumkin. Mana video yuklab botga tashlaymiz. Start. Iltimos linkni yuboring mana. Qo'shib qo'yamizda mana yuboramiz bunga. Nimaga bu aynan men ikkita videoni, ikkita botni sizlarga tavsiya qilyapman. Bittasi ishlamay qolsa, narigisiga tashlashlaring mumkin. Asosan mana shu video yuklab bot qotib qolyapti. Mana xuddi shu rasm, endi buni bemalol galereyaga saqlab olishlari mumkin. Endi Telesabeb botga kirib start bosib, mana bu ham o'sha linkni yuborgin deyapti. Bunga ham qo'shib jo'natamiz. Va biroz kutamiz. Va bu ham xuddi mana o'sha nima keldi. Mana rasmda bizga yuklab berdi. Buni ham bemalol galereyaga saqlab olishimiz mumkin. Keyingi videolarimizda likeydan ham yuklab olmaydigan videolarni yuklab olishni o'rgataman. Yoki boshqa bir qiziqarli video chiqarishga harakat qilaman. Videomiz yoqqan bo'lsa, videomizga bir dona like bosib esdan chiqmasin va kanalimizga obuna bo'lib, bandashkada bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda uchrashguncha, xayr.